Pençeleyi mi dadası? Ha? Avval sizni hiç bunaqa ko'rmagandim. Bolaligimda velosipedim bo'lishni orzu qilardim. Odamlardan aldab yiqqan pulini mana shu kafanlikka o'g'rasin. Har bir inson o'ynab kulib haqli yaxshi yashashga qancha zahmat hasrat chekar halol rizqin oshashga kimlarga baxt tushunchasi faqat boylik davlatda muhabbatdan begonalar o'tar umr g'aflatda odamlar bor kibr osmon alik olmas salomga qorni to'yar burdan onu yarim kosa tavonga ko'zi to'ymas ul zotlarning puldan o'zga dardi yo'q moli halolmi yo harom ular uchun farqi yo'q nafsing ko'yiga kirib dunyolarga aldanma shayton yo'liga yurib ro'yolarga aldanma Firibgarning har xilasi dardinga dard qo'shadi oson pul topish yo'llari oxiri ber ko'chadi sudxo'r nafsi hech to'ymas o'xshaydi g'or o'pqonga tekin luqma ko'zlaganlar tushar aniq qopqonga shohu gado boy kambag'al tengdur qonun oldida xato qilib deysan yana shayton g'ulu soldida chiqar qing'ir ishqi yig'i necha bor yashirsang ham guldek umring o'tar esiz panjaralar ortida nafsing ko'yiga kirib dunyolarga aldanma shayton yo'liga yurib ro'yolarga aldanma mahkum degan nom orttirding oilangdan yiroqda pushaymondan foyda yo'qdir endi joning qiynoqda nega kirding davrasiga shaqolu tulkilarning o'g'il qizing bozlab qoldi aybi nima ularning nafsing ko'yiga kirib dunyolarga aldanma shayton yo'liga yurib ro'yolarga aldanma nafsing ko'yiga kirib dunyolarga aldanma shayton yo'liga yurib ro'yolarga aldanma pullaringni ikki emas uch baravar qilib olasan Abbos ham uni orqasida turgan odamlar ham hammasi qonun oldida javob beradi